Kalp salih olsa bütün tene salih bo'ladi dediler. Hı? Kalp ne için yaratılgan? Ana endi çıkadı. Kalp ne için yaratılgan? Birovlarga hasad qilish uchunmi? Yo ichida birovlardan gina saqlab o'sha qalbda gina saqlab yurish uchunmi? Yoki o'sha qalbda birovlardan yomon gumon to'ldirib yurishmi? Yoki u qalbda hoyo havas shahvatni o'rnatishmi? Nima uchun yaratilgan o'zi qalb? Botiniy qalb, yurak emas. Yurak endi tanaga shu qonni otib berish uchun yaratilgan. Qalb Allohning zikri uchun yaratilgan. O'shuning uchun ala bi zikrillahi tatmainnul qulub bilib qo'yingki, Allohning zikri bilangina qalblar mutmain, ya'ni sokin bo'ladi. Nimaga? Asli yaratilmish maqsadiga qaytgani uchun. Qalb solih bo'lsa, butun tana solih bo'ladi degani butun tanadan ko'zingizdan, ko'zingizni yaratilishidan ko'zlangan maqsadga muvofiq nigohlar sodir bo'ladi. Tilingizdan, tilingizni yaratilishidan iroda qilingan ma'nolar yoki so'zlar sodir bo'ladi. Qo'lingizdan, quloqingizdan, xayolingizdan, aqlingizdan, fikringizdan hammasidan o'shalarni yaratilishidan ko'zlangan maqsadga muvofiq amallar sodir bo'ladi. Shu kishining amallari solih deyiladi. Solih amal deganda faqat namoz niyozni o'ylamang. Har bir a'zodan sodir bo'ladigan amallarning solihi bor, fosidi bor. Agar yaratilishidan ko'zlangan maqsadga muvofiq o'shinga xizmat qiluvchi amal bo'lsa solih amal. Unga qarshi amal bo'lsa fosid amal. Qarshi emas u, ammo xizmat ham qilmaydigan bo'lsa maqsadga, ular bekorchi amal bo'ladi. Ammo solih amallar yaratilishidan ko'zlangan maqsadga xizmat qiluvchi amallar bo'ladi. Til nima uchun berilgan? Allohning zikri uchun berilgan. O'zi insondagi hamma imkoniyat, qo'l, oyoq, ko'z, aql, ruh, mol, davlat, mansab, aql, moddiy imkoniyat, ma'naviy imkoniyat hammasi insonga asli jannatni egallash uchun, jannatni yuqori martabasini olish uchun berilgan. Hammasi jannatdan joy olish vositalari. Shunga berilgan asli. Hayoti dunyo shunga berilgan. Dunyo oxiratda abadiy saodatni hosil qilish uchun. Nima degan Alloh? Xalaqal mauta wal hayat. O'limni va hayotni yaratdi liyabluwakum. Sizlarni sinash uchun. Ayyukum ahsanu amala. Qaysingizda amalingiz eng go'zali bo'lishini sinash uchun. Ahsan nima degani desa, atqanu va axlasu deyishgan. Shariatga eng muvofiq, sunnatga eng muvofiq bo'lgani va to'la ixlos bilan bo'lgan. Yolg'iz Alloh uchun bo'lgan.